Assalomu alaykum. Mana bugun 2021-yil 5-mart juma kuni. Samodelniy inkubator. Bugungi tuxumlarni qo'yib qo'ydik. Mana ishlayapti. Hozir ko'rsatamiz. Qanaqa qilib yasadim. Hammasi uyda bo'lgan narsalardan yasadim. Penaplex sotib olmadim. Eski Penaplexlar bor edi. Bu yerda avtomatik inkubator. Bu nasib bo'lsa, mana ichida tuxumlari bor. 5-martda bu yana 5 kun qoldi. 10-martda chiqadi. Bu yerda blok pitani mana bu 220 kelib ulanyapti. Bu yerdan 12 bo'lib chiqyapti. Bu ventilyator, bu termoregulator kelyapti. Isituvchi nimamiz lampochka. Mana bu yerda havo kirish uchun joy qilib qo'yganmiz. Penaplexning qalinligi 4 cm yo 5 cm. Eski Penaplexlar. Mana hozir bu yerda ichkari ko'rinishi suv qo'yib qo'yganmiz. Bitta lampochka 60 vatli. Mana shu. Bu inkubatorni YouTube'da ko'rdim. Muhtasham video roliklarni ko'rib, o'shandan o'rganib, qo'ldan kelgancha yasadim. Nasib bo'lsa kutamiz endi rezultatni. Qanday chiqadi. Bu yerda hozir 35 ta tuxum bor. Hali to'liq emas polni. Mana Penaplex qo'yganmiz. Bu eshiklarga tuxum yiqilib ketmasligi uchun. Mana bu yerda ochib qo'yganman havo chiqishi uchun. Mana bu yerda termometr qo'yganman. Gradusni o'zim tekshirib turaman. Поворот avtomatik emas, qo'lda aylantiraman. Bunda esa avtomatik. Bu 12 volt ham ishlaydi. Hozir lekin 220 da ishlayapti. Yana 5 kun qoldi. Nasib bo'lsa bu jo'jalar chiqsa yana videonisini sinmat qilamiz. Kanalimizga obuna bo'ling, podpisatsiya qiling.